Qaranglar, bolalar, 100 ming pul. Agar kim 30 sekund ichida mana shu мороженое 200 grammdan, hammada мороженое bor, a? Ertaga tomog'im og'riyapti demaysizlar, a? Birinchi bo'lib yeganga 100 ming bor. Ko'ramiz. Sekundomer bosamiz. Hamma tayyormi? Bosdik, давай. Ketdi. Bosamiz, bosamiz, qo'llab-quvvatlab turamiz. Kim? Qani? Gap yo'q. Yeb bo'ldimi? 15 sekund, 16 sekundda yedingiz. Gap yo'q, qayerdansiz? Avazboy. Avazboydan mana 100 ming yutdingiz. Rostmikan? Nima deysiz? Sizga raqib topilib qolsa, мороженое yeyishasizmi? Qaranglar, Gnomikdamiz. Gnomikka kelasizlar. Har kuni soat 8 dan boshlanadi. 1 soat 9 gacha kelasizlar, mana Abbosbek bilan o'ynashinglar mumkin. Kim yutib olsa 100 ming so'm Gnomikdan. Ketdi, hammaga omad. Sog' bo'linglar. Videoga fikringizni qoldiring. Siz necha sekundda мороженое yeysiz?